Assalomu alaykum, hurmatli bog'bon akalar, ukalar, opa singillar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 25-aprel. Bu video o'zimda bog'imdan tayyorlayapman. Birikta aytib o'tadigan maslahatlar bor edi. Demak, mana shu bog' 6 yillik daraxtlar, uzum daraxtlari. Bular asosan bu yerda Husayn navi. Buni yerda haydatib, biz agata olib tayyorga narsa ekib shuna qilib foydalanamiz endi bu yilcha. Sababi ko'rib turganingizdek, ko'klash miqdori juda oz. Endi biz buni hozir sizlarga videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, bir boshidan aytib o'taman. Nima qilishlik kerak? Sizning sharoitingizda hozir qanday bo'lgan bilmadim. Mana bu daraxtni ko'ring. Har yilgiga qaraganda bu daraxtimiz 10%ga yaqin ko'klagan. Onda hosil ham qipti mana. Lekin bu juda kam. Ana endi mana bu daraxtni ko'ring. Bo'lmasa ikkalasi bir joyda, ikkalasi ham Husayni daraxti. Mana. Deyarli ko'klamagan hisob, lekin tagidan chiqqan novdan qarang. Ana endi bu daraxtni ko'ramiz. Bu daraxt mana deyarli 20-25-30%ga yaqin ko'klagan. Endi biz nima qilamiz? Mana bu daraxtdan borayotgan ta'minot tepadagi novdalarni yetishtirib beradi, yetkazib beradi. Ya'ni o'sha tanani ichida qolgan tana yetkazib berishi kerak bo'lgan moddalar mana shu novdalarga tarqalib yetiltiradi. Bu tana yana rivojlanib ketaveradi. Har yilgidek. Buni bunday daraxtlarni o'zini qoldiramiz. Ana endi mana bu daraxtga kelsak, qarang. Mana bu daraxtni qalinligini ko'ryapsiz. Bundan qancha ta'minot borish kerak? Bir joydan yorib chiqib, novdalarga tarqalish kerak. Bular yorib chiqmadimi, novdalar ko'karmadimi, yana endi o'sha narsa buni ichida qolib buziladi, ya'ni achib qoladi deylik. Ana endi bu yilga bu uzumdan, bu daraxtdan foydalanib bo'lmaydi. Sababi mana bu daraxtni tanasidan chiqargan 3-ta 4-ta mana bu novdalarga ishonsak, bu daraxt keyingi yilga nogiron bo'lib qoladi-da, xullas. Shuning uchun mana shunaqa holatdagi daraxtlarni tagidagilariga mana shu tagidan chiqayotgan baquvvat novdalarni mana shularni ikkitadan qoldiramiz har ehtimolga qarshi. Ikkalasi ham agar tepagacha bemalol borib payvandimiz olib ketsa, bittasini qoldiramiz. Bo'lmasa ikkalasi ham yetib borsa bittasini olib tashlaymiz. Ya'ni bizga mana bu daraxt kerak bo'lmaydi bu yiliga. Mana buni parvarishlab tepaga olib chiqib parvarish qilishimiz kerak. Buni kuzda mana bu daraxtni tagidan kesamiz. Ana endi savol tug'ilishi mumkin. Mana bu sovurgan daraxt tomiriga zarar qilmaganmikan degan. Buni kesganimizdan keyin endi meni eshitganim, agar sizlarda ham tajribada o'tgan bo'lsa, yozib qoldirsalaringiz ma'lumot bo'ladi. Mana bu daraxt kesilgandan keyin daraxt ichiga qarab qurib boshlaydi. Bir dehqondan eshitganimda aytayapman. Qurib boshlaydi, keyinchalik tomirga ham zarar berishi mumkin dedi. Va ba'zi dehqondan eshitganimda yo'q, mana shu yerdan kestingizmi? Tamom quriydi. Bu tomir rivojlanib, mana bunga kuch berib bu daraxt yangi tomirlab ketaveradi degan fikrni eshitdim. Men ikkinchi fikrga qo'shildim. Agar mabodo sizni fikringiz, ya'ni tajribangizga ko'ra, bu daraxtni kesganimizdan keyin tomirga qarab qurib boshlasa, mana bu kelajakdagi mana bu daraxtga ham zarar qiladigan bo'lsa, muz tepaga chiqib borgandan keyin mana bu holatga kelganda buni yerga ko'mib, nariyoqdan chiqarib, parg'ama qilib
tomirlatib, bu yerdan kesib tashlab, yangi tomirlatib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu novdani demoqchiman. Faqat o'zim daraxtni joy o'zgaradi xolos. Agar sizda daraxtlaringiz mana shu holatda bo'lsa, mana shu holatda ko'klamagan, 10% ga yaqin ko'klagan bo'lsa, 10% ga yaqin ko'klagan bo'lsa ham bu daraxtdan foydalanmagan ma'qul. Chunki bundan bu katta stuvoldan ketayotgan narsa 10% ga nima desa bo'ladi? Qoplamaydi-da bu daraxtga, xullas. Men endi ilmiy taraflama tushuntira olmayapman dehqonchasiga. Hamma tushunayotgandir. Agar mana bu darajada ko'klagan bo'lsa, mana bu holatgacha ko'klashi yaxshi bo'lsa, aytaylik 30%. 30% dan oshiq bo'lsa, bu daraxtni qoldirganingiz ma'qul. Bu daraxt bemalol mana bularni yetkazib, pishirib, novdalarni ko'paytirib bera oladi. Buni tagidan kerak emas. Asosiy masala shundaydi. Yerlar bo'sh qolmasin. Agar mana bunday holatda bo'lsa, yerlarni tagiga bemalol narsa ekib, yerdan unumli foydalanish kerak bo'ladi. Endi Allohning ishi bu. Hayron qolasiz-da, ba'zi joylarda ikkita yonma-yon bog' bittasi 80% ko'klagan, bittasi 5% ham ko'klamagan. Har bir narsaning hikmati bor. O'zimizni bog'dan ham qiyos olsak, masalan, mana bu daraxt yo'g'a deyarli. Mana bu daraxt normalni holatda ko'klash. Bizda shunaqa gaplar, akalar. Qanaqadir sizlarda tajriba o'tgan bo'lsa, nima ishlar qilinayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Yoki menga bir fikr keldi. Telegram yaqinda bir kishi yozgan ekan, Telegram guruh ochib qo'ying deb. Bitta Telegram kanal ochib qo'yaman, bo'lmasa kommentariyaga silkasini qo'yib qo'yaman. Shu orqali kirib dehqon aka ukalar tajriba almashib, bir-birimiz bilan maslahatlashib osonroq bo'ladi. Ya'ni YouTube'ga video joylab bir-birimiz bilan muloqot qila olmaymiz. Shuning uchun Telegram'da Agro07 nomli guruh ochib qo'yaman bo'lmasa. Qiziqadigan aka ukalar, opa singillar kirib fikr almashishligimiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.